bir turkni gapini aytay sizga. Sen orzingdagi oilangni qurib, orzingdagi uyingni olib, mazza qilib yashab, peshoh namozingni o'qib, hajlarga borib kelib, jannatni biletini qo'lingda olgandek, agar omonatingni topshirsang-u, lekin qiyomat bo'lib, Alloh taolo seni agar do'zaxga tashlasa, hech shikoyat qilmagin, haqqing yo'q degan gapi bor edi. Nimaga desangiz, sen shunchalik qobiliyating bor edi, shunchalik farosating bor edi, boshqalar o'qimagan o'qishlarda o'qiding, boshqalar ko'rmagan imkoniyatlarni ko'rding, boshqalarga ochilmagan eshiklar senga ochilgandi, lekin sen faqatgina o'zingni o'ylading, xudbinlik qilding, egoistlik qilding, faqat o'zinggagina yaxshi bo'lsin deb chekkaga chiqding. Vaholanki sen yashab turgan paytda qanchadan qancha odamlar qiyinchilikda, nochorlikda yashadi, o'shalar uchun ham javob berasan degan gapini ko'p eslayman.